insonni bu ko'rganimda umuman oyoq qo'llarida kuch quvvat yo'q edi. Men bularni uyiga borib o'zimga maqsad qo'yganmanda, bu insonni balzam ichqizaman, ichadi va sog'lig'ini tiklaydi deganman. Bular yo'q, telefonlarini ham olmadi, ko'tarmadi ham. Uyga borsam uyda yo'q bo'ladi ki, axir maqsad qilib 2-3 marta borganimda majbur qilib ichqizishga majbur bo'ldim. Ichganlaridan umuman zo'r o'zgarish boshlandi. Asta sekinlik bilan 5 qadam 5 qadam yurardi, o'tirib olardi. 5 qadam umuman uydan ko'chaga chiqmagan inson bu. Hozirgi kunda mana ko'rib turibsizlar, balzamlarni ichib yoshargan, yuzlarida tiniq. Men hayron bo'ldim hozir. Mana 62 yoshlarda yuzlari tarang. Endi to'g'ri, nima deydi, ko'z atrofida bo'ladi-ku, lekin baribir yuzingiz o'ta chiroyli. Hozirgi holatingiz qanaqa? Yaxshi, hozirgi holatim. Bular aytayotgandek haqiqatdan ham 3 yil ko'chaga chiqmadim. 100 qadam yursam jigarim ishib, o'pirilib ketgandek bo'lardi-da. Keyin bular nana balzam iching, nana balzam iching deb shu bilan 2021-yildan boshladim nana balzamni. Sekin-sekin kelib, lekin 1-2 oydan keyin keldim. Yo'q, o'zim keldim. No kelganimda ham mana shu zinapoyadanchi to'xtab-to'xtab chiqdim. Hozir bemalol chiqaveraman. Dam olmasdan dam olib, dam olardim. 3-4 qadam yurardim, dam olardim, 3-4 qadam yurib, dam olib, xullas mana shu boshladim ichishni. Allohga beadad shukr, o'sha 3 oy 4 oyning ichida men sezdim. Keyin uyda o'tirolmaydigan bo'lib qoldim. Hozir zinalardan dam olmasdan chiqasiz. Ha, 4-etajga umuman qarindoshlarimiz chiqib ketib, yig'inga chaqirsa, nechinchi 4-da umuman bormas edim. 1-etajdan keyin chiqmas edim. Hozir bemalol 4-etajga ham chiqaman. Aytaman, u zinapoyalar desa umuman chiqqim kelmas edi. Jigarlaringiz qanaqa? Yaxshi. Allohga beadad shukr, jigarim ham, qora talog'im ham hozir zo'r, yaxshi. Balzamlarni o'zini ichdingiz, qaysi birini ichdingiz shunda? Balzamlarni birinchi Perfektumdan boshladim. Mana men Perfektumdan boshladim. Mana hozirgacha mana 4 yil yarim, 4 yildan oshdi. Smartni juda ham sevaman, haqiqatan. Haligi Bahodir ustoz aytdi bir chatda, men Smartni sevaman desam, desalar, men aytaman, bular ham sevar ekan, men o'zim sevaman buni-da, haqiqatan. Shunaqa ichganda har kuni maza qilaman. Buni ichganda har kuni ertalab. Allohga beadad shukr, yaxshi, mana mahsulotlarga gap yo'q. Hozir o'zim bir qarindoshimga ham berib turibman, insult bo'lgan. Xudo xolisa ozgina rezultat ko'rsalar, ular ham nima qilib yaxshi bo'lib ketadilar.